Oltinsoy tuman axborot kutubxona markazi taqdim etadi. Assalomu alaykum aziz kitobxonlar. Bugun sizlar bilan taniqli yozuvchi, Do'stlik va el-yurt hurmati ordeni sohibi Shukrulloning muallif ijodidagi eng yaxshi deya e'tirof etilgan Kafansiz ko'milganlar asari haqida gaplashamiz. Boshidan o'tkazgan qiyinchiliklarini, to'g'rirog'i xo'rliklarini eslash insonni yana bir karra og'ir azobga ro'baro qiladi aslida. Uni yozish esa qatag'onlik davri tasviri. Undan ham og'iri o'zining xalq dushmani deb ayblanish haqida yozishdir. Shu qatorda mahbuslikni eslash, qamoq voqealari, lager hayoti, so'zsizlik. Bularning haqqoniy tasviri Shukrulloning Kafansiz ko'milganlar kitobida yaqqol ifodalangan. Asarning yana bir ahamiyatli jihati uning mazkur mavzudagi yagona asarligidadir. Ushbu xotira roman o'quvchiga qatag'on davri haqidagi tirik lavhalarni namoyish etadi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, Kafansiz ko'milganlar bu asar Shukrulloning o'z muammolari, lagerlar sifati repressiyalarining inson ruhiga ko'rsatgan ta'siri haqida xotira romani hamdir. Tarixiy, huquqiy, adabiy jihatdan